Assalomu alaykum, biz uzoqqa yaqindan ko'rayotgan aka-ukalarimiz. Buxoro viloyati Jondor tumanidan dehqon aka-ukalarimizdan 2 dona ona bola sigirdan ko'rsatib o'tamiz. Birinchisi 1-chiga tug'ishi, ikkinchisi 3-chiga tug'ishi. Mana bu bitta sigirimiz va mana bu yerda bitta 1-chi tug'ishganiga sigirimiz bor. Sotiladi, 13 milliondan aytilyapti. Marhamat, batafsilroq o'z ma'lumotlarini aytib o'tamiz. Assalomu alaykum, bizni uzoqqa yaqindan ko'rayotgan aka-ukalarimiz. Dehqonlardan chiqaring degan aka-ukalarimizga mana dehqon aka-ukalarimizdan ona bola sigir ko'rsatyapmiz. Mana bu onasi 3-chi tug'ishiga necha litr sutiga bu asl? 8 litr. Hozir bolasi emgan, bolasi tagida yuribdi. O'shanga suti kamroq ko'rinishi mumkin. Kelasizlar. 2 mahalliga 8 ta sutiga aytilyapti. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 13 million kelishadigan joyi bor, ha? Kelishadigan joyi bor. Manzilni aytib o'tib ketaman. Manzil Buxoro viloyati Jondor tumani Kirov kolxozida. Mana hozir orqa taraflardan ham ko'rsatib o'tamiz. Dehqon aka-ukalarimizdan ko'rsatyapmiz sizlarga ona bola sigirlardan. Hozir bolasini ham olib chiqadi. Mana shu yerda pastda akalarimiz ko'pchilik bilsa kerak. Bu yerda mana shu ana Kirov kolxozi, mana shu tarvuzxonaga kelsangizlar, masjidni yonidagi ya. Asilbekni aytsangizlar desangizlar, mana shu ukamiz sizlarga ma'lumotlarni qolgan beradi. Ekran yuzida nomerlarini qoldirib o'taman. Mana bu yerda yana bitta bor, hozir ichkari ko'rsangiz, mana buni bolasi shu mentalcha, ha? Mana buni bolasi, buni bolasi. G'unojin ham bor, aylo bu yerda. G'unojin ham bo sotiladigan yesli choga. G'unojin necha pul? G'unojin 7,5 million aytilyapti. Mana bu ikkinchi sigirimizni bolasi g'unojincha. Bolasi g'unojincha. Mana bu yana bitta sigirimiz. Hozir bu yerda kichik ko'rinishi mumkin. Bu yerda kichik ko'rinishi mumkin. Kelasizlar, ko'rasizlar. Anchagina buni ham bo'yi balandroqdan. Mana bu hozirki 13 million aytilayotganini bolasi. Bu g'unojinimiz. Buni ham bitta tortqani ko'chaga ko'rsataylik. Bu ham 8 ta sutgami? Mana. Bu ham 8 ta. Nechinchi tug'ishiga bu? Bu birinchisiga. Hozir ko'chada ko'rasizlar buni ham. Aka-ukalarim mana, birinchi tug'ishiga bu. Birinchi tug'ishiga bahosini ayt buni. 13. Bu ham 13. Bu ham 13 million mana. Birinchi tug'ishiga ancha ser sut. Bolasi g'unojincha yana bu uruqqa qochirilgan, uruqqa qochirilgan. Lekin chorpalla bo'ladigan molcha, mana qaranglar, egalarda o'ynab turibdi molchamiz. Ko'pchilik aytardi negativchilarimiz, aka olib sotarlardan ko'rsatasizki deb. Mana dehqon aka-ukalarimizdan aloqaga chiqinglar. 13 million bolasi buni ham g'unojincha. Mana bu 3-chi tug'ishiga bolasi simentalcha 13 milliondan. Marhamat. Kimda kim? Bu ne ichi ham bo'g'oz, ha? Necha oylik bo'g'oz buni ichi? Uji chillasiga bo'la. Ha, chillasiga molga qo'yilgan ekan, uruq qochirilgan undan ham. Ekran yuziga nomerlarini qoldirib o'taman, aloqalashasizlar. Narmon Rinatov kanallardan ko'rdik degan aka-ukalarimizga batafsilroq yana ma'lumot beriladi. Manzil Buxoro viloyati Jondor tumani Kirov kolxozi Arabxona qishlog'ida. Mana shu yerdagi tarvuzxonaga kelaverasizlar. Asilbek ukamiz shu yerda. Marhamat.